Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Madriddagi Vando Metropolitano stadionida Copa del Rey Ispaniya Qirol Kubogi bahslari final uchrashuvi. Va finalda Sevilya hamda Barcelona jamoalari o'zaro ro'baro kelishmoqda. Ushbu musobaqalar doirasida Barcelona bugunga qadar 29 bor zafar quchgan. Agar bugungi uchrashuvda kataloniyaliklar g'alaba qozonishadigan bo'lsa, o'zlarining yubileyi Messi tomonidan berilgan ajoyib zarba va bu yerda darvozabon David Soria jamoasini muqarrar goldan saqlab qolmoqda. 30-chi o'zining yubiley kubogini qo'lga kiritishi mumkin Barcelona. Sevilya esa 5 bor zafar quchgan. Coutinho, Suarez va uchrashuvning 14-chi daqiqasida Luis Suarez Coutinho tomonidan uzatib berilgan to'pni golga aylantirmoqda va uchrashuvdagi hisobni ochmoqda. Bu vaziyatda Jasper Cillessen aslida Coutinho ajoyib tarzda to'p bilan ta'minlagan edi. Sevilyaning kamdan kam hujumlaridan biri va omadsiz tarzda yakuniga yetdi. Bu vaziyatda Messi to'pga yetib bora olmadi. Qadrli do'stlar, ushbu jamoalar so'nggi bora Ispaniya chempionati doirasida 30-chi turda 31 mart sanasida o'zaro ro'bar kelishgan. Andres Iniesta tomonidan berilgan zarba va bu yerda darvoza to'siniga borib tegmoqda to'p. Ana shu uchrashuvda Sevilya ajoyib o'yin namoyish etgan edi. Alba tovoni bilan to'pni yetkazib berdi Messiga va Messi hisobni 2-0 yetkazmoqda. 31 daqiqada Leo Messi o'z hisobiga gol yozib qo'ymoqda. Bu yerda ofsayd, albatta ofsayd. Ernesto Valverde bugungi kunda juda ko'plab tanqidlarga uchramoqda. Barselonaning Yevropa Chempionlar Ligasidagi omadsizligi sababli, lekin Ispaniya chempionatida jamoaning ishlari a'lo darajada. Bu yerda Suarez birga bir vaziyatga chiqib bormoqda va gol! Gol! David Soriani ojiz qoldirmoqda va Suarez dubl qayd etmoqda bugungi uchrashuvda Luis Suarez. Uchrashuvning birinchi bo'limi o'z poyoniga yetdi. 3-0 hisobda Barselona foydasiga. Ikkinchi bo'limdan olingan lavhalar, vaziyatlar, albatta video lavhalar, qadrli do'stlar. Messi to'p bilan Coutinho uzatib berdi to'pni. Yo'q, bu yerda Coutinho yetib bora olmadi. Andres Iniesta darvozabon aldab o'tdi va hisob. Hisob qadrli do'stlar 4-0. 52 daqiqada Leo Messi Andres Iniesta'ni to'p bilan ta'minladi va darvozabonni ham aldab o'tishga ulgurgan jamoa sardori hisobni Luis Suarez tomonidan boshi bilan berilgan Samuel Umtiti sal qoldi. Hisob 5-0 bo'lishi mumkin edi qadrli do'stlar. Bu yerda ajoyib tarzda to'p uzatib berilgan edi Luis Suarezga. Messi to'p bilan to'pni jarima maydonchasiga, himoyachi bu yerda to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Busquets tomonidan berilgan zarba. Ramirez. Yo'q, bu yerda Ramirez, Sandro Ramirez hisobni qisqartira olmadi. Bu yerda himoyachilar to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Coutinho va gol. Hisob 5-0. Yo'q, bu yerda to'p qo'lga tekkan va hakam goldan avval hushtak chalib penalti belgilagan va penaltini 69 daqiqada Filippe Coutinho golga aylantirmoqda. 5-0 qadrli do'stlar, uchrashuv masalasi hal bo'lib ulgurdi. Barselona jamoasi Copa del Rey Qirol Kubogi bahslaridagi o'zining 30-chi g'alabasini qo'lga kiritmoqda. Bu borada Barselona Ispaniyada yaqqol yetakchi hisoblanadi. Sevilyaning hujumlaridan yo'q. Bu Cillessen uchun unchalik ham qiyin bo'lmagan zarba. Qadrli do'stlar, Barselona jamoasining ashaddiy muxlislarini, Kataloniya super klubi ishqibozlarini chin yurakdan tabriklab qolamiz ushbu ajoyib g'alaba bilan. G'alaba muborak. E'tiboringiz uchun rahmat, bizni kuzatganingiz uchun va bizni kuzatishda davom eting, kanalimizga a'zo bo'ling.